Munisa Rizayeva nima uchun shu paytgacha erga tegib farzand ko'rmagani haqida gapirdi. Taqdirim o'z qo'limda bo'lganida bilardim qanday yashashni deya savolga keskin javob bergan xonanda. Shuyam hayotmi? Balki pulingiz ko'pdir, balki baxtlidirsiz. Lekin na farzandingiz bor, na juft halolingiz bor. Bu qanaqa hayot? Bolali bo'lish qanday baxt? Bu sizni ashula aytib mazza qilishingizdan boshqacha. Ey odamzod, men Alloh bilgan bo'lganimda yoki taqdirimni bilganimda boshqa gap edi. Har bitta insonni o'zini taqdiri bor, o'zi har bitta narsaga vaqt soati bor. Meni qo'limda bo'lganida meni taqdirim balkim boshqacha bo'lardi. Men kichkina paytimdan orzu qilganman. Birinchi o'rinda oila bilan farzand ko'rishdi. Bu meni eng katta orzum. Lekin hech kim bilmas ekan-da nima qanaqa bo'lishini. Har bitta ayol bu dunyoda kim bo'lmasa ham qat'iy narsa orzu qiladi baxtli bo'lishga, farzand ko'rishga, oila qurishga. Lekin bilmaysiz-ku nima bo'ladi. Hech kim bilmaydi, faqat Alloh bilguvchi. Alloh o'zi biladi. Shunaqa insonlar borki, turmushga chiqib 15 yillab, 20 yillab farzand kutadi. Lekin Alloh bermaydi. Hech kim bilmaydi nima bo'lishini. Bu taqdir.